Eronning kuchli ballistik roketlari Isroilga keskin ogohlantirish yubordi. Agar bizga yoda ittifoqchilarimizga zarba berilsa, biz ham javob qaytaramiz, deyiladi xabarda. Bezne xudovand mutaol. Buyruq qo'mondonlar va ulamolardan keldi. Ular shahidlarning qoni uchun qasos olishini ma'lum qildi. Eron jamhur raisi Qatarga tashrifi chog'ida bunday dedi. Ma majbur be pasox shodim. Javob berishdan boshqa choramiz qolmadi. Agar Isroil qasos olishga qaror qilsa, yanada qattiqroq hujumlarga duch kelishi mumkin. خودشون رو اداره کنن، منطقشون رو اداره کنن. عالی رهبر آیت الله تهراندگی بتون وضعیت نباش کرده. او طرفدارلرنین خرومتی که سزاوار دشمنلر تماندن حقارت لنگن و غرب که ایشان میده. صلح اساس مشکل منطقمزده جانگوار حرکتلرنین ایلدزی اصلیده تنشلک و آسایشتالکنی دعوا قلیاتکن امریکا و بعضی اروپا مملکتلردر. اساس مشکل ناشی Biroq Eron oliy ruhoniysi Isroil va Amerika bilan to'g'ridan-to'g'ri to'qnashishdan bosh tortdi. Ammo uning tarafdorlari Eron hujumini keng nishonlashdi. Qattiqqo'l tarafdorlari uchun Isroil Hizbulloh rahbari Hasan Nasrullohni o'ldirgani qabul qilib bo'lmaydigan harakat bo'ldi. Ular qasos olishga majbur edi. Eron mintaqa bo'ylab o'rnashib olgan qurollangan guruhlarni himoya qilishi uchun qasos olishi kerak deb ishonadi. Lebnondagi Hizbulloh guruhining asosiy qismi Isroil chegarasiga yaqin bo'lgan hududda joylashgan. Hasan Nasrulloh Eron mudofasining qisman boshqaruvchisi edi. G'azoda esa Hamasning siyosiy rahbari Ismoil Xaniya yozda Eronga tashrif buyurganida o'ldirildi. Bunda Isroil ayblangandi. O'zini qarshilik jabhasi deb atagan ushbu guruhlar Suriya, Iroq va Yamandagi Husi jangarilarini ham o'z tarkibiga oladi. Ularning barchasi zaiflashgan, ammo Isroilning so'nggi zarbalari tufayli to'la yo'q qilinmagan va hujumda davom etishlari aniq. Lekin Islom Jumhuriyati uchun eng muhimi aholi orasida o'z qudrati va nazoratini saqlab qolishdir. Bunday xabarlarni yuborish orqali aslida Eron yutqazishi mumkin bo'lgan keng ko'lamli urushdan qochib, ehtiyotkorlik bilan harakat qilayotganini ham anglatishi mumkin.